assalomu alaykum azizlar sizlar bilan ustoz abdulloh boboyev milliy sertifikatga dtmga attestatsiyaga tayyorlanmoqchi bo'lgan ustozlar va o'quvchilar uchun ekranlaringizda ko'rib turgan mana matematikadan mavzulashtirilgan testlar to'plami qisqacha qilib idc kitobni yechimlarini davom ettiramiz biz chiziqli tenglamalar sistemasi mavzusiga kelgan edik azizlar bizni telegram youtube kanallarimizda ham kuzatib boring ya'ni obuna bo'ling youtube kanalimizni topish judayam oson youtubega kirib pоisk bosib poisk bilan qidiruvni bosib abdulloh boyev de yozsangiz kelib chiqadi telegram kanalimiz esa shu youtube kanalimizdagi shu videoyimizni opisaniasiga pastda telegram kanalimizni silkasini berib qo'yganmiz tashlab qo'yganmiz bemalol kirib obuna bo'lishingiz mumkin yoki telegramga kirib poisk bilan idc takii yechim desangiz u yerda hamkor ustozimiz xusniddin ustoz hop <gob>, mana shu youtubedagi videolarimizni sifatli holatda te, telegram kanaliga ham joylab boryaptilar va o'zlari alohida bizdan farqli qog'ozda yechim qilyaptilar qo'lda mehnat yechimlari ikki xil bemalol ko'rib o'rganishingiz mumkin azizlar biz hmm, misolga qaytaraylik yechimlar ikki xil bemalol qog'oz variantdan o'rganaman deganlar qog'oz variantdany video ko'rib o'rganaman deganlar video ko'rib o'rganishingiz mumkin albatta telegram kanalida videoni hajmi ham unaqa kattayib ketmayapti yuz atroflarda videoni vaqtiga qarab vaqti misol yarim soat bo'lsa oltmish megabayt bo'ladi xolos chiziqli sistemasiga kelgan edik birinchi misol ks plyus yigrik teng o'n bir x iks minus igrik teng to'rt tenglamalar sistemasidan ksni toping ho'p azizlar biz tenglama sistemasini yechishni ikki xil usulni bilamiz bittasi qo'shish usuli ikkinchisi o'rniga qo'yish usuli oddiylarda qo'shish usulidan foydalangan yaxshi mana bu birinchi misolga o'xshagan oddiylarda o'rniga qo'yish usulini ikkinchi yuqori darajali tenglamalar sistemasiga o'tganda keyin qilsa bo'ladi hozir bu oddiylarga qo'shish usuli yaxshi qo'shish usuli yaxshi lekin o'rniga qo'shish usulini ham bilib qo'yishingiz kerak endi ko'pchilik biladi bu videoyimizni ko'rayotganlar bo'lsa shartimiz bor matematikani eng kamida olti oy o'qigan bola bo'lishi kerak yaxshi o'qigan bola yoki okay. olti oydan ko'p kub... o'qigan oku bolalar o'quvchilar bo'lsa bemalol bu biz aytayotgan narsani tushunishadi bu birinchi misol ah, ho'p shundaq qo'shib yuboramiz tepadagi tenglikni birinchi tenglikni ikkinchisiga qo'shib yuboramiz qo'shib yuborsak mana x ga ikki x qo'shilib turib uch x bo'ladi yuqoriga yozaveramiz mana uch x y plyus igrik bilan minus ig qo'shilganda qisqarib ketadi va tenglikni o'ng taraflarini ham qo'shsak o'n birga to'rt o'n besh uch x teng o'n besh bo'lsa x teng besh bu bizga o'zi kni toping degan x teng besh ekan a javob ho'p xuddi shunday ketaveradi endi baribir birinchi test bo'lgani uchun oddiy misollar bor ekan hop ikkinchi test ho'p tenglamlar stemasini yeching deyapti ix blan rni toping in deyapti endi buyerda javobdan qo'ysak ham bo'ladi javoblardan mana x iksiga ikkini qo'ysangiz igrigi bir chiqsa a javob bo'ladi misol ikisiga oltini qo'ysangiz igrigi nol chiqsa yani igrigi nol bo'lsa hop s javob bo'ladi yani ga olti qo'ysak rostdan ham y nol chiqar demak javob c ekan biz javoblardan ishladik endi o'zini ishlaymiz buni ham qo'shish usulida ishlaymizmi ha shunday xuddi shunday qilamiz tenglikni ikkita tarafini noldan farqli songa ko'paytirsa bo'laveradi tenglamalarda tenglikni ikkita tarafini noldan farqli songa ko'paytirsa birinchi tenglamamni ikkita tarafini ikkiga ko'paytirib yborman ikkiga shunda birinchi tenglamam iki quyidagicha İk bo'lib qoladi ikkiga ko'paytirsam ikki xni ikkiga ko'paytirsam to'rt ix plyus olti ygrn uch ygrni ikkiga ko'paytirsam mana bu ikki ham bunga ham bunga ham mana bu ikki ikga ko'payib ketadi buni tushunib turibsiz to'rt x plyus olti ygi tenglik o'ng tarafda ikki karra o'n ikki yigirma to'rt ikkinchi tengligim o'rnida turaveradi ya'ni 5x minus olti 3. teng uch hop nimaga sababdan nima sababdan ikkiga ko'paytirganimn tushunib turibsiz pastda minus olti ygr bor ekan tepada plus uch ygrik bor ekan shu uch ygrikni ikkiga ko'paytirganimda minus olti ygrni qarama qarshi bo'lib qolyaptida Plus minus ya'ni qo'shib yuborganimizda yuqoridagi tenglamani pastga qo'shib yuborganimizda tenglikni 6 yigrik bilan minus olti ygrik qisqarib ketadi plus minus ishoralari 2 xil bo'lgani uchun qarama qarshi deylik shunda to'rtga beshni qo'shsak bu yoqda to'qqiz egi olti lar qisqarib ketdi o'ng tarafda esa yigirma to'rtga uch yigirma yetti x teng uch hmm, x teng uch x uch hmm, chiqdimi ha x teng uch oltiy nol emas ekanda unda javobni qo'yganimizda oltiy nol ham qanoatlantirdi ha yuqorisini qanoatlantirib pastini qanoatlantirmagan ekanda azizlar mayli biz ham adashib turamiz ora orada pastdagi tenglikni ga qo'yganda qanoatlantirmas ekanda x teng uch chiqdi bo'ldi endi igrigini topamiz endi javoblarda turibdi x teng uch degani bejavob ekan demak javoblardan qo'yayotganda ikkita tenglikka ham oliborib qo'yingda bittasini qanoatlantirib ikkinchisini qanoatlantirmay qolsa keyin xuddi man kabi adashib ketmang xatoga yo'l <laughs> qo'ymang sizni haqqingiz yo'q <laughs> xato qilishga chunki biz imtihonlarga kirib chiqqanmiz o'tib chiqqanmiz endi sizdada asosiy ish x teng uch chiqdi endi yni topish uchun xni olib borib mana x teng uchni olib borib turib yuqoridagi <laughs> osonroq birontasiga qo'yo <laughs> edi mana birinchi tenglikka qo'yaylik kni o'rniga uchni qo'yalik shunda ikki karra uch plyus uch y teng o'ng tarafda o'n ikki uch yr teng uch yigrik teng mana ikki karra uchni o'ng tarafga minus qilib o'tkaziuboramiz ya'ni oltini o'n ikki minus olti bo'ladi olti qoladi bunda igrik teng ikki x teng uch yigr teng ekan b javob ekan qizlar son qo'yayotganda ham albatta ikkalasiga ham qo'yib tekshirib ko'ring biz ikkinchisiga qo'yish esimizdan chiqib qolgan ekan ozgina qoldi xato qilib yuborishimizga uchinchi misol tenglayeching p endi birinchi kelgan hayol endi hozir bu yerda shundaq to'g'ridan to'g'ri qo'shib bo'lmaydi azizlar bilasiz buni chunki birinchi tenglamaham kvadrat turibdi ikkinchi darajali shuning uchun a kvadrat minus b kvadrat ekan biz buni mana bu ko'rinishda yozib olamiz ya'ni x kvadrat minus y kvadratni x minus y x plyus y qilib birinchi tenglikni shu ko'rinisda yozib oldik tenglik yigirma bir pastga e'tibor bering iks plyus igrikni uchga teng deb berib qo'ygan iks plyus ygrik ham uchga teng mana bu yerda bor bizda ya'ni ks plyus igikni o'rniga uchni qo'yib yuboramiz mana bu yerdagi xs plyus ygrikni o'rniga ham uchni qo'yamiz shunda x minus ygrik ko'paytirilgan uch teng yigirma bir yerde... bo'ladi uchni bu yoqqa yigirma biri orqasiga bo'lish qilib o'tkazib o'tqaziboak ya'ni tenglikni ikkita tarafini uchga bo'lib yuborsak bizdan x minus igrik chiqadi x minus, minus igrik uchga bo'lib yuborsak yetti k minus ygk teng yetti endi pastdagi tenglikni yozaman x plyus y teng uch bo'ldi endi o'zimizni usul qo'shib yuborsak chunki mana bu yerda minus igri bu yerda plus yigri turibdi ishoralari qarama qarshi qisqarib ketadi qo'shsak ikki i mana ikga x qo'shilib teng o'ng tarafda esa o'ng tarafimizda yettiga uch qo'ssak o'n undan x teng yana besh so, chiqyapti endi x teng besh bo'lgan javob bitta d javob ekan shu dni olib qo'yaveamiz uchinchisiga hmm, endi hozir bizda igikni topib qo'ysak bo'ladi al. bemalol x teng besh ixni o'rniga olib borib turib mana bu o'rniga olib borib turib mana tenglamaga qo'yib qo'yivborsangiz ham bo'ladi mana ikni o'rniga beshni qo'yibyorsangiz besh plyus igrik teng uch igik teng minus ikki bo'lyapti bu juda yam oddiy bo'lganligi tufayli ortiqcha to'xtalmaymiz adashib ketishimiz mumkin albatta azizlar buni to'g'ri tushunasiz tenglamalar sistemasini yeching yechimi ikkiyu uch bo'lsa a ning qiymatini toping ha, biz o'tgan darslarimizda ham ishladik tenglamani yechimini berib qo'ygan yechimi bizda tenglamalar sistemasini yechimi ikkiyu uch ekan u nima degani bu ikkiyu uch x ni o'rniga ikki qo'y ini o'rniga uchni qo'y deyapti mana shu yechim to'g'ri chiqadi degani ya'ni x teng ikki y teng uch degani xuddi shunday ma'noni bildiradi x ksni o'rniga ikkini yigrikni o'rniga uchni qo'yib hisoblab qo'ysak bo'ldi a bilan b chiqarkan ekan o'rniga qo'yib hisoblaymiz x iksini o'niga ikkini yigrikni o'rniga uchni qo'ysak x plyus igri birinchi tenglamani ko'ring uchikkic ikki plus uch besh besh taqsim besh bir minus x iksni o'rniga 2 ni, y ygrikni o'rniga keyingisi ikkini ni o'rniga uchni qo'ysak ikki minus olti yani minus to'rt taqsim ikki -2 ikki bo'ladi oldiga an plus ikki bo'ladi teng a ga. bunda a teng uch chiqyapti endi pastdagi tenglikka o'tamiz ikkinchi tengligimga ikni o'rniga 3 ni mana bu yerga x iksni o'rniga 3 ni, y igrini o'rniga x iksni o'rniga 2 ni, y ygrikni o'rniga 3 ni qo'yamiz x ikni o'rniga 2 ni, y yigrikni o'rniga Shuni qo'yib yuboramiz bo'yab qo'yaylik qo'ysakop o'n 11. yuqori o'n past ham 11. 11 o'n bir taqsim o'n bir bir plyus mana bu yerga olib borib ning o'rniga 2 ni qo'ysak 6, y ning o'rniga 3 ni qo'ysak 6 3. 3 uch taqsim mahrajda uch yana bir bo'ldi tenglik b demak a teng uch b teng ikki ekan qo'shsak a plus b besh to'rtga s javob bo'lar ekan besh endi ko'pchilikni bir taqsimlik kelib qolsa qanday qilib ishlashni bilmaydi mayli bu qo'rqinchli emas azizlar bu judayam oddiy bir taqsimlik kelib qolsa yani, ham uh, mayli siz unchalik qo'rqishingiz shart emas mahrajga e'tibor bering mana bu yerda to'rt taqsim iki bir taqsim ik mana bir taqsim yigrik bir taqsim igri ya'ni mahrajlari bir xilku bimasdan <coughs> muammo qilasiz yana shunday qo'shib yuboramiz to'g'ridan to'g'ri nimaga qo'shib yuboramiz yuqoridagi birinchi tenglikni ikkinchi tenglikka qo'shib yuboramiz nimaga plyus bir taqsim yg turibdi mana bu yerda mana bu yerda minus bir taqsim igrik turibdi qo'shganimizda qisqarib ketadi to'rt taqsim ga bir taqsim ni qo'shamiz mana mahrajlari bir xil e'tibor bering pastga alohida qilib yozib olamiz ya'ni to'rt taqsim ix plyus bir taqsim iks bo'ladida qo'shganimizda mahraj bir xil bo'lgani uchun o'zi yozilib suratda to'rt bilan bir qo'shilib beshyan besh taqsim ik bo'ladi tenglik o'ng tarafda esa to'rtga bir qo'shilib turib besh bo'ladi tagiga bir yozamiz bo'ldi sizni usulingizda proporsiya biz esa mahrajlar teng bo'lishi kerak surat teng ekan mahraj ham teng bo'lishi kerak x teng besh <laughs> ya'ni proporsiyadan hmm, x teng bir degan besh dedim hozir azizlar bizga telefon kelib qolyapti ho'p x teng de ten bir demoqchi edik proporsiya qilsangiz sizda ham mana besh x teng besh besh bo'ladi besh k teng besh x teng bir hop shunday davom etaveramiz endi bularni tozalab olamizda davom etamiz tushirib olsak qotmaydida tushirmasak keyin qotadi biz qiynalamiz azizlar <laughs> bizni youtube telegram kanallarimizga obuna bo'ling yaqinda pullik testlar boshlaymiz inshaalloh konkurs olimpiadachalar oddiy detemlar inshaalloh halol qilib o'tkazib beramiz o'zimizni obunachilarimiz qatnashsa ham natijalarni hisobga olmaymiz shunchaki o'zlari uchun qatnashishadi o'zlari o'zimizni o'quvchilarimiz degani obunachilarimiz boshqa ya'ni o'zimizda o'qimaydigan man o'zimda o'qimaydigan shlar qatnashishlari mumkin bemalol testni kalitini hech kimga tarqatib yubormaymiz boshqa qilmaymiz tanish bilishlik korrupsiy bo'lmayi inshallo o'zingiz youtub mazza qilib olasiz yuz mingdan besh yuz minggacha bo'lgan so'mgacha bo'lgan sovrinli testlar o'tkazamiz uning uchun telegram kanalimizga youtubedagilar o'tib YouTube obuna bo'lib qo'ying YouTube, telegramdagilar youtubega obuna bo'ling shu shart bilan keyin olimpiadamizda qatnashishingiz mumkin uning uchun telegramda mingtadan oshishimiz kerak telegram kanalda besh yuzdan o'tib olganmiz endi inshaalloh mingadan o'tib olsak youtube kanalimiz o'zi uch ming o'ttiztaga yaqinlashib qoldi uch mingdan o'tdik oltinchi misol a minus uch plus b k kvadrat minus ik teng olti k kvadrat minus o'n to'rt x ay niyat bo'lsa deyapti a ba'zilar bizga telefon ko'p kelib qolyapti bilyapsiz chalib qolyapmiz telefon kelyapti ozgina chal'ib qolyapmiz shu telefon kelaveradi telefon kelaveradi mayli oltinchi misol shu ayniyat bo'lsa <laughs> alu toping bo'ldi ayniyat ekan oddiy qavsni ochib ikkita taraflarini tenglab qo'ysak bo'ldi ya'ni noma'lumlarni oldin tenglab qo'yamiz qavsni ochib yuboramiz ochib yuborsak bizda a ixni x minus uchga ko'paytirsak a x kvadrat minus uch a x plyus b k kvadrat endi b ni ks kvadrat minus ksga ko'paytirsak b x kvadrat minus b x bo'lyapti tenglik o'ng tarafta esa 6 x kvadrat minus 14 x endi bu judayam oddiy ho'p k kvadratli mana ks kvadratlarni oldi k kvadratlarni oldiga teng bo'lishi kerak hozir bizda ik kvadratlarni oldida nima turibdi chap tarafta plyus a turibdi plus, plus b turibdi teng bo'lish kerak oltiga xlarni oldi xlarni oldiga teng bo'lishi kerak chap tarafda xlarni oldida nima mi? turibdi minus uch a va xlarni oldida minus b turibdi minus b teng o'ng tarafda esa xlarni oldida minus o'n to'rt turibdi pastdan chiqarib o'tirish shart emasda xuddi shu tenglikni ishlab qo'amiz ni yuqorisini pastiga qo'shib yuborsak plyus b bilan minus b mana qisqarib ketadi plus a bilan minus uch a qo'shilsa minus ikki a tenglik o'ng tarafda minus 2 minus ikkiga bo'lib yuborsak tenglikni ikkita tarafini a teng to'rt ani o'rniga to'rtni olib borib qo'ysak mana bu tenglikdan ani o'rniga to'rtni qo'ysak b teng a plus b olti bo' hu b teng 2 bo'ladi bizdan a plyus ikki bni so'rayapti ya'ni to'rt plus 2. Yaptı. Yani 4 plus 2, kare 2. 8 ikki sakkiz bo'lyaptimi oltiga s javob bizlar adashib ketishimiz mumkin bu oddiy narsalar shunchaki hisob kitobda yo boshqada muhimi inshaalloh tushunchada sizlarni adashtirib chalg'itmaymiz misol ishlashda bilasizku endi hisob kitob biz unaqa testlarni ko'p ishlayveramiz shuning uchun chalg'ib ketishimiz mumkin u misol o'zimiz to'g'ri aytamanda xato yozib yuborishimiz mumkin birni o'ylab beshni yozib yborgandak yetti tenglamlastemmasini yeching hozir endi bunda to'g'ridan to'g'ri qo'shsak qisqarib ketmaydi shuning uchun mana yani bu yerga e'tibor bering yo'qolib ketishi oson bo'ladigan noma'lumlarni qidiramiz koeffitsient kichkinaroq mana buni igrikni oldi ikki turibdi mana bu y oldida minus bir turibdi demak shunda kichkinaroq koeffitsient ekan soni kichkinaroq ekan demak tepasi plyus mana pastda minus mana igriklarni oldi igrilarni oldi qarama qarshi ekan demak bu bizga ayni muddao mundoq ikkinchi tengligimni ikkita tarafini tengligini ikkinchi tengligimni ikkiga ko'paytiroman tengligni ikkita tarafini shunda bizda hosil bo'ladi yuqorisi x plus ikki y teng uch birinchi tengligimga tegmaymiz pastdagi tengligimni ikkiga ko'paytirib yuborsak 2. 3x minus igga ham ko'payadi ya'ni 6x minus 2y ygrk 2 ikkikari ikki o'ng taraf to'rt endi qo'shib yuborsak mana bu plyus bilan minus qisqarib ketadi ikki yklar bir iksga olti x qo'shsak yetti iks teng o'ng tarafda uchga to'rtni qo'shsak yetti yetti ik teng yetti tenglikni ikkita tarafini yettiga bo'lib yuborsak x 1. 7 yettiga bo'lib o'tqizib osak x teng bir ho'p x teng bir degan javob bitta ekan yettiga b chunki ixsni o'rniga birni olib borib mana bu yerga qo'ysak osonroq tenglikka birni qo'ysak bir o'ng tarafga o'tadi uchda ikki y teng ikki y teng bir chiqadida bu yerdan endi bittasini topsak bo'ldi o'zi asli ikkinchisini bemalol topib olaverasiz sakkizinchi misol hop 4 x minus uch ygk teng o'n besh ikki k plus yetti ygri teng minus bir ho'p endi azizlar biz qo'shish usulidan foydalanayotganimizda soni kichirog'ini tanlasak yaxshi ya'ni yo'qotib yuborish oson bo'lganini tanlasak yaxshi o'p mana bu iglrni oldini qarang minus uch bilan plyus yetti turibdi buni yo'qotish uchun kattaroq son bo'lib ketadi ko'paytirish kerak ya'ni birinchi tenglikni yettiga ikkinchi tenglikni uchga ko'paytirib yuborish kerak u katta son bo'lganligi uchun endi ikslarni oldiga qarab ko'ramiz ikslarni oldiga qarang bunda to'rt turibdi bunda 2. buni yo'qotish oson faqat e, ikkitasini ham oldi plus. bittasi minus bo'lib ketishi kerak ya'ni minus bo'lishi kerak shuning uchun ikkinchi tengligimni ikkita tarafini minus ikkiga ko'paytiraman minus ikkiga shunda hmm, birinchi tengligim o'rnida turaveradi to'rt x minus uch y teng o'n besh ikkinchi tengligim te ikkinchi tenglikni minus ikkiga ko'paytirsak minus ikki chap tarafga ham o'ng tarafga ham ko'payadi minus to'rt ix minus o'n to'rt yi minus y, yuvarsak, ha, varsak, o'n to'rt yrik tenglik ikki bo'ldi endi qo'shib yuborsak endi xlar ham qisqarib ketadida ha demak oldida soni kichkinroq bo'lganini yo'qotib yuborsak bizga oson bo'ladi yechimlar minus uch yigrikga minus o'n to'rt yigrikni qo'shsak minus o'n yetti yigri bo'ladi a minus o'n yetti ygrik chap tarafda o'ng tarafda esa o'n yetti undan tenglikni ikkita tarafini minus o'n yettiga bo'lib yuborsak y teng minus bir ho'p osonrog'iga olib borib y minus birni qo'yalik. mana shu bo'lsin farqi yo'q endi aslid Osonroq degani x ni topish osonroq bo'lgan y yigrigni o'rniga olib borib minus ni qo'yib yuborsak minus yetti bo'ladi -e o'ng tarafga plyus yetti bo'lib o'tadi -e 2 -ten x teng olti -e x teng uch o'zi bizda y ni so'ragan y teng minus bir bejavob biz ni ham topib qo'yamiz. Xo'p, mayli 9 2 x minus uch y teng o'n olti bo'lsa hop uchning 4 x y pls yigirma yetti bo'lsa kara plus Ha bu ham oddiy hop nima qilib boramiz mana o'n olti degani bizda o'n 2 bizda 4 inchisi degani o'ng tarafda ham chap tarafda ham ikkini darajasi bo'ldi mana mana yigirma yetti degani esa uchning kubi o'ng tarafda ham chap tarafda ham mana uchni darajasiga olib keldi endi asoslari bir xil bo'lsa darajalari teng bo'lishi kerak tashlab yuboramiz ya'ni x minus uch teng to'rtga ikkinchisida esa to'rt x to'rt x plyus i yani, teng uchgaa asoslari bir xil ikkinchi tengligimda ham uch bo'ldi darajalari teng bo'lishi kerak endi bu tenglamani yechish uchun qaysi birini oldidagi soni kuchiniroq xni oldida bir bilan to'rt bor ekan demak kattaroq ygrikni oldida uch bilan bir kichkinaroq demak shuni yo'qotaylik igrklarni yo'qotib yuboraylik mundoy qilib tepada minus uch turibdi endi pastda esa plus bir ikkinchi tengligimni ikkinchi tengligimni uchga ko'paytirib yuborsam bo'ldi bizda birinchi tengligimda turaveradi x minus uch ygri teng to'rt ikkinchi tengligim tenglikni ikkita tarafini uchga ko'paytirsak o'n ikki x plyus uch y teng to'qqiz qo'shib yuborsak mana uch ilr qisqarib ketadi plus minus uch ygik bo'lib hop ikga o'n ikki kni qo'shsak o'n uch ix teng tenglikni o'ng tarafida ham to'rtga to'qqizni qo'shsak o'n uch on undan x teng bir tenglikni ikkita tarafini o'n uchga bo'lib yubordik x teng bir ikni o'rniga olib borib Uh, birni mana bu yerga qo'ysak ham bo'laveradi mana bu birinchi tenglikka qo'ysak ham bo'laveradi ixni o'rniga olib borib birni qo'ysak bir minus uch ygk teng to'rt minus uch yrk teng uch ig teng minus bir chiqar ekan ygrik teng minus bir endi bizga ik kvadrat plus ygri kvadrat birning kvadratiga qo'shamiz minus birning kvadratini qo'shilib ikki bo'lib ketadi to'qqizga s javob o'n tenglamalar x minus ning qiymatini toping endi bu holatda tenglama berilsa biz albatta mahrajlarni bir xil qilib tashlab yuborib keyin soddalashtirib ishlaymiz hop birinchi tengligimni qarang chap tarafida uch o'ng tarafida ikki turibdi mahrajda hop buni surat mahrajini ikkiga buni surat mahrajini uchga ko'paytirib yuborsak mahrajlar olti bo'ladi tashlab yuboramiz va bizda shu holatdagi tenglama yozamiz ikkini x plus to'rtga ko'paytirsak ikki x plus sakkiz tenglik o'ng tarafda esa 3y minus o'n ise, 3 ni y minus ga yani, e ko'paytirdik pastda esa tengligim 2 x plyus uch ygri teng yetti hop mana bu yerdan 3y ni chapga chapga olib o'taman ni esa tenglikning o'ng tarafiga olib o'taman birinchi tengligimni Xo'p, 3y ni chapga olib o'tamiz chapga olib o'tsak ikki yg 3y yigrik minus uch ygri bo'lib o'tadi

kni o'rniga minus to'rtni olib borib mana bu yerga qo'yib yuborsak minus sakkiz bo'ladi o'ng tarafga o'tsa plus sakkiz bo'lib o'tadi yettiga qo'shilib o'n besh bo'ladi uch yrik teng o'n besh demak irini shu yerdi topib qorali igrik teng besh ekan bizdan ikdan ygini ayradeyapti mana ikdan yigini ayrayti ei minus to'rt ayrayman ygrikni beshni minus to'qqiz bo'ladi ishorada adashib ketmang o'nga ho'pazizlar endi buni o'chirib tashlab davom azizlar bizni bir dastursha ustozimiz bor tanish ustoz op onlayn o'zbekiston bo'ylab onlayn offlayn kurslar o'tadilar hmm. ko'pchilik o'quvchilarga foydalari tegkkan o'quvchilarni orqalaridan faqat yaxshi gaplar eshitamiz işte. endi kuch ancha kuchli ustoz albatta o'zlari bilan gaplashib ko'rsangiz bilasiz o'zi kuchli inson hech qachon ko'p gapirmaydiku endi yani tushuntirishlardan ham boshqa ishdan işte, ham endi bir kuchli inson o'zini kuchliman deb maqtab gapirsa u kishi kuchli bo'lmaydida chunki o'tgan darslimizda aytib o'tgandim kuchli inson sabr qila oladigan inson ya'ni kuchliligini boshqalarga ayt shayton ayt ayt desa aytmaydigan inson nimaga chunki bir kishiga kuchliligingizni aytsangiz sizni o'sha paytdaoq alloh sizni raqiblaringizni o'zgizdan bir nechta raqibni sizdan o'tqazib yuboradi chunki bu bandam kibrtlandi endi bu kuchsiz emas deydi chunki e, agar kibrlanish kerak bo'lsa faqat allohga xos chunki olloh hammamizni yaratib qo'ydi shunchalik aql zakovatli qilib ha har narsaga qodir bizga bilim beradigan ham o'zi kibrlanishga loyiq zot bo'lsa ham allohni o'zi allohga yarashadi bandalar endi ozgina narsani bilib olib kibrlansak biz kim bomiz matematikani yo matematika harfi o'ylang nechta işte harf bo'lsa shunme harfchalik matematika bilmaymiz endi tan olish ham marq ish chunki matematika juda ko'p aqlimizga sig'maydigan narsalar bor hali ishlab bo'lmaydigan misollar bor shunga qarab harakat qilyapmiz xolos endi o'shani harakat qilmay qolib ketsak yana orqaga surilib matematika ham yo'q bo'lib ketadi shuning uchun harakat qilib tursak hech yo'q sal ozgina ozgina darajamizni oshirib olamiz albatta savobli ish fan bilan shug'ullanish 11-misol. o'n ni toping. ho'p endi x kni yo'qotaylikmi irini endi hop x ni yo'qotish uchun birinchi tenglikni minus ga ko'paytirib olish kerak endi igrikni yo'qotib yuborish uchun ikkinchi tengligimni to'rtga ko'paytirsam bo'ldi chunki tepasi plyus ekan a plus to'rt ygri pasti esa minus igrikda shuning uchun to'rtga ko'paytirsam minus to'rt yigrik bo'ladi ikkinchi tengligimni to'rtga ko'paytirib yubordim birinchi tengligim o'zi turaveradi x plyus to'rt ygrk teng ikki minus ikki ikkinchi tengligimni to'rtga ko'paytirsak uch ix minus yigrikni to'rtga ko'paytirsak o'n ikki x ya'ni har bir xat ko'payadi minus to'rt ygrik yani teng yigirma sakkiz qo'shib yuborsak yuqorisini pastga to'rtlar qisqaradi o'n uch ten, Dama, on on borsak, x teng o'ng tarafda minus ikki plyus yigirma sakkiz plyusdan yigirma olti nima o'n uch k teng yigirma olti tenglikni ikkita tarafini o'n uchga bo'lsak x teng ikki iksni o'rniga ikkini olib borib qo'yib mana bu yerga yergama ikkini olib borib qo'yib hisoblasak y teng minus bir chiqyapti bizdan x plyus ni so'rayapti ikni o'rniga ikkini plyus igini o'rniga minus birni qo'yaman shunda ikki minus bir bo'lib bu bir chiqadi o'n birga bejavob o'n ikki tenglamlar sistemasi yechimlari yig'indisini ye endi bu ko'rinishdagi işte, tenglamalarni biz to'plamlarda ham ishlab ko'rgansiz e'tibor bering endi birma be bir noma'lumlarni yo'qotib ishlasak şey ham bo'laveradi faqat o'shunaqa misol kelganda ishlaymiz hozir bu oddiyroq yo'li bor una qo'shib yuboramiz nimaga chunki ikni oldini qarang bitta x bor mana bu yerda ikkita x bor qo'shsak uchta x bo'lib ketadi mana bu yerda bitta y bor mana bu yerda 2 ikkita y bor bu yerda 1 ta y bor qo'shsak 3y bo'lib ketadi mana bu yerda 2 ta z bor bu yerda 1 ta z. qo'shsak 3 ta z bo'lib ketadi ya'ni o'sha 3 ta tenglikni qo'shib yuboramiz chap taraflarini alohida o'ng taraflarini alohida chap taraflarini qo'shsak x ga 2x qo'shilib turib mana bu yerda 3 x bo'lar ekan. Mana yozamiz 3 x plyus mana bu 2y ga y qo'shilib turib 3y bo'ladi qo'shib yuborsak ikki zetga mana bu yerdagi zed qo'shilib turib uch zed bo'ladi tenglik o'ng taraflarni qo'shsak yettiga to'qqiz o'n olti o'n oltiga o'n to'rt o'ttiz tenglikni ikkita tarafini uchga bo'lib yuboramiz ya'ni chap tarafdan uchni chiqarib uchga bo'lib yuborsak chap tarafda x plyus y plyus zet qoladi o'ng tarafini uchga bo'lsak o'n bizdan o'zi tenglama sistemasi yechimlari yig'indisini toping degan mana yig'indi mana yechimlari yig'indisini k plus yirik shuni toping degan o'n s javob o'n uchteg mahrajni bir xil qi'lib tashlab yuboramiz bo'ldi işte, beshni mahrajiga bir yozib olsak besh taqsim bir hech nima o'zgarmaydi surat mahrajini igrik plyus birga ko'paytirib yuboramiz mana bu yerga yozib olamiz birinchi tengligim o'nda qoladi 2x -15, y ten, bar, kalayla, y yimas, karak, minus o'n besh teng bir ikkinchi tengligimni yozamiz x minus uch teng mahrajni bir xil qilib tashlab yubordik albatta mahraj nolga teng bo'lmasin degan shart bilan yozib qo'yalik ygrik teng emas bo'lishi kerak minus birga ho'p besh x minus uch o'ng tarafda esa beshni y plus birga ko'paytirsak besh ygrik 5 besh bo'ladiendi bu yerda tenglama uh, oddiy tenglamalar sistemasi ya'na pastdagi besh i tenglikdan chap tarafga o'tqizib olamiz minus besh ygri qilib mana bu minus uchni esa o'ng tarafga plus uch qilib o'tkazib olamiz tepadagi tenglama ham shunday qoladi birinchi tengligim ikkinchisida esa besh ni chap tarafga olib o'tdik o'ngdan x minus besh ygri bo'lib o'tadi tenglik o'ng tarafda esa minus uch chap tarafdan minus uch o'nga plus bo'lib o'tdi plyus besh bilan sakkiz bo'lib qoladi endi qarang qaysi birini yo'qotsak bo'ladi mana bu e, hmm, yerda minus o'n besh yigrik minus besh ygi buni minus uchga e ko'paytirish kerak ikkinchi tengligka yoki ixslarni yo'qotaylik nimaga xlarni mana bu yerda ikki turibdi bu yerda oldida bir turibdid n ikkinchi tengligimni uchga mana minus ikkiga ko'paytirsam ikkinchi tengligimni shunda birinchi tenglik o'zi turaveradi ikki x minus o'n besh ygrik teng bir minus ikkiga ko'paytsam minus ikki ik minus besh ygrikga ham ko'payadi minus ikki x plus o'n ygrik teng minus o'n olti qo'shib yuborsak endi xlar ketadida qisqarib minus o'n besh igriga plus o'n y minus besh ygrik bo'ladi o'ng tarafda plyus bir minus o'n olti minus o'n besh tengliknig ikkita tarafini minus beshga bo'lib yuborsak teng uch yigrikni o'rniga uchni keltirib qo'ysak mana bu yerga keltirib qo'ysak ham bo'laveradi yigikni o'rniga uchni keltirib qo'ysak minus o'n besh bo'ladi o'ng tarafga plyus bo'lib o'tadida sakkizni qo'shsak k teng yigirma uch bo'larekan x teng yigirma uch x teng yigirma uch ygrik teng uch bizdan ik minus so'rayapti demak yigirma c javob o'n uchga c hop azizlar 14. to'rt x k plyus zet taqsim irikni qiymatini toping yaxshi x plyus i̇ki, z taqsim iini topishimiz kerak ekan ho'p birinchi kelgan fikr. fikrni qo'shib yuborsang nima bo'lar ekan Mana yuqoridagi birinchi tengligimni ikkinchisiga qo'shib yuborsam y lar qisqarib ketar ekan Bir biralla qo'shib yuboraylik shunda x ga x qo'shilib turib 2x plyus ikki zet o'ng taraflarni qo'yhsak yigirma beshga yigirma uch qirq sakkiz tenglikni ikkita tarafini ikkiga bo'lib yuboramiz ya'ni chap tarafdan ikkini qavsdan tashqariga chiqarib bo'lib yuboramiz shunda bizda x plus zet teng yigirma to'rt endi bizga nima kerak mana x plyus zetni topdik bizda mana soyatgaaa e'tibor bering x plus zet taqsim igrik edi yai ks z suratni topdik yigirma to'rt ekan suratda ndi irikni topish kerak endi qo'shdikmi qo'shdik qo'shsak ilar qisqarib ketdi endi y qolishi uchun ikslar bilan zetlarni yo'qotib yuborishimiz kerak uning uchun pastdagi tenglikni minus birga ko'paytirib qo'shib yuboramiz pastdagi tenglikni minus birga ko'paytirsak minus plyus ygri minus zet bo'ladi keyin qo'shib yuborsak iklar qisqarib ketadida minus birga ko'paytirsak qo'shib yuborsak ikki y bo'lib qoladida ikki ygrik teng plus yigirma besh o'ng tarafda birinchi tenglikda pastda -23 bo'ladi-da. bo'ladida minus bo'lib qoladi ikki yigrikdan 2. bundan y teng bir ekan bo'ldi bizdan nimani so'ragandi mana x plus zeti taqsim ygrik ik plus yetti o'rniga yigirma to'rtni yigrikni o'rnia birni qo'ysak yigirma to'rt taqsim bir yigirma to'rt o'n ham c javob Xo'p, bu yerda bitta qo'shib bitta ayridik endi qo'shish usuli deganim uchun o'zi ayirish degani azizlar minuslikka ko'paytirib qo'shish degan ayrish usuli degani o'zi minusga ko'paytirib qo'shish degan ayrish usulini o'zi yo'q endi biz ayrirganimizda nimaga ayirishni tushuntirmayapman chunki ayirganda ko'pchilik ishorada adashib ketib qoladida shuning uchun ularni aytmay o'tib ketyapmiz tenglamlar yeching yaxshi hop birinchi tengligimga e'tibor bering birinchi tengligim minus to'rt x plyus uch yigrik ekan pastda o'sha minus olti yrik turibdi ikkinchi tengligimda hop nimaga bu qotib qilyaptimi yana faqat surbek xolosku ho'p birinchi unaqasi nimasidir yo'qolib qolyaptimi yo zarryadi bo'lib qolyaptimi bizda anaqasi nuqtasi ko'rinmayaptida ho'p ha mayli birinchi tengligimni tenglikni ikkita tarafini ko'rsatadigan yo'qolib qoldi azizlar shunga endi bizda qiyin bo'ladi lar yozuvlarni ochiri oaylik mana sichqoncha bilan bossam ko'rsatyapti mana manbu ruchkaga olganimda nuqta yo'qolib qoldi mana qayt ho'p azizlar endi birinchi tengligim minus to'rt s plyus uch yigrik shunday tenglikni ikkita tarafini ikkiga ko'paytirib yuboramiz nimaga chunki mana uch yigim olti ygrik bo'ladida mana pastdagi minus olti ygrik bilan qisqarib ketadi shunda birinchi tengligimni ikkiga ko'paytirib yozib olamiz mana bu yerga minus sakkiz ix plus olti ygi tenglik o'ng tarafda besh 2 10. ikkinchi tengligim o'zi turaveradi 8 x minus olti y teng minus to'qqiz ikkinchi tenglama ho'p endi qo'shib yuboraylik chunki 6 olti ham qisqarib ketadi sakkiz lar ham qisqarib ketadi chap tarafda 0, o'ng tarafda esa +1. 0 nol tengmi birga yo'q yo'q bo'lsa yechimga ega ye, emas ye, deb aytamiz ya'ni bo'sh to'plam hmm, tenglama yechimga ega ye, emas o'n beshga d javob cheksiz ko'p bo'lishi uchun ikkita taraf teng bo'lib qolishi kerak edi nol teng nol bir teng bir ikki teng ikki bo'lib qolganda shu o'sha aytgan gapim dasturlashga qiziqadiganlar dasturlash nimaga kerak qay darajada o'rganish kerak nimalardan boshlash kerak nima qilsa bo'ladi dasturlashni o'rganib shu savollarga javob topish uchun bizni dasturchi ustozimizni Dastur, telegram va youtube kanallari bor ekan o'zlarini youtube kanallariga obuna olsangiz ham bo'ladi uch yuz nechta tur obunachi bor ekan youtubelarda shunchaki qiziqishga video qo'yib yuradilar shuning uhn dasturlashga doir kompyuter boshlang'ich bilimlarga doir hop youtube kanallarni adashmasam nomi muslim dev edi o'tgan darslarimizda ham yozdik muslim dev muslim dev youtubega kirib muslim dev deb yozsangiz telefon nomerlarigacha tashlab qo'yganlar youtube kanallarini nomi voisk bilan shuni yozsangiz kelib chiqadi keyin telefon nomerlarigacha berib qo'yibdilar bemalol telefon qilib gaplashib olishingiz mumkin adashmasam zoomda ham onlayn dars o'tadilar o'n oltinchi misol ab bor to'qqiz bc bor ac bor buni biz to'plamlarda ham bunaqa misolni ishlatganmiz modulda a b s a b sni ko'paytmasini so'rayapti demak biz o'zini so'rasa ham farqi yo'q uchta tengai tenglikni chap tarafini ko'paytirib yuboramiz bir biriga nd endi ko'paytirib yuboramiz ko'paytirib yuboramiz ko'paytirsak hop mana bu yerda bitta a bor mana bu yerda bitta a bor a kvadrat ko'paytiruv e, mana bu yerda b bor bu yerda ham b bor b kvadrat ko'paytirilgan yani mana bu yerda C, bu yerda C. Ya'ni tenglikning chap tarafini ko'paytirib yuoramiz pолный bir biriga a b ni b s ga b ni a s ga uchtasini ko'paytirib yuboramiz C kvadrat tenglik o'ng tarafda 9 ni 3 ga, keyin uni 1 taqsim ga ko'paytirsak 9 bo'lib qoladi ya'ni 3 ning kvadrati deylik chap tarafda a b s ning kvadrati turibdi teng uchning kvadratiga ikkita i̇şte tarafdan b st iliz daraja juft bo'lgani uchun a b s ham ain plus minus uch chiqadi bizga so'rayapti a b s ko'paytmaning modulini ikkita i̇şte tarafdan modul salbatta endi bizda uchni o'zi chiqadida o'n oltiga b agar adashib ketgan bo'lsak xafa ha, bo'lmaysizlar azizlar Hmm, oson emas tushunasiz deb o'ylaymiz shuaki hisob kitobda adashib ketishimiz mumkin ho'p birinchi tengligimni o'ng tarafini mahrajiga bir yozib surat mahrajini uchga ko'paytirsak mahrajlari bir xil bo'ladi tashlab yuboramiz ikkinchi tengligimga o'taman tenglamamga uch iiki mahrajiga bir yozib surat 2 ikkiga ko'paytirsak mahraji bir xil bo'ladi tashlab yuboramiz va hosil bo'lgan natijani yozamiz mana yetti x plyus ikki teng o'ng tarafda uch x bo'ladi mahraj tashlab yuborganmiz y -z, ten, a, 3y, besa, o, manga, utqisak, çarp, minus zet teng ikki karra uch y bo'lsa olti y bo'ladi yuqoridan bir tomonga o'tkizsak uch k o'ng tarafdagi uch ixni chap tarafga minus qilib o'tqizsak yetti x minus uch ix bo'lib turib to'rt x plus 2y ikki yg teng o'ng tarafdia 0 bo'lib qoldi um, bu esa mana 6y ni chap tarafga olib o'tsak minus bo'ladi. Bu boib o'tadi minus olti y plyus yg minus besh y minus, minus zet teng nol bu yerda e'tibor bering bunisiga qaramamiz. Tenglamalar sistemasidan x taqsim ni toping debdi demak x taqsim ni topishimiz uchun x ni ham z ni ham y orqali ifodalashimiz kerak buni ko'pchiligingiz bilasiz x ni ham z ni ham y orqali ifodalaymiz ya'ni x bilan z ni top degani bu x ni top z ni top degani shu yerdan birinchi işte x ni topaman 2 y ni o'ng tarafga minus qilib o'tkazsak 4 x teng minus ikki yg undan kni topsak x teng minus to'rtga bo'lib yuboramiz ikkita tarafni. 4 ga bo'lib yuborsak minus yani yarim igrikde yoz 4 yani, taqsim minus ikki taqsim 4. minus nol butun besh ygrik ksm ikkinchi tenglikdan zetni topamiz minus zetni o'ng tarafga o'tkazsak plyus zet bo'lib o'tadi yani zet teng chap tarafda esa minus besh yigrikni o'zi qoladi zet teng minus besh igrik zet bilan kni topdim mana o'rniga olib okay, kelib qo'yib yuboraman mana so'ralgan joyga kni o'rniga minus nol besh yigrikni qo'yaman ztni o'rniga minus besh yigrini qo'yaman minuslar qisqarib ketadi ygiklar qisqarib ketadi minus yarim taqsim beshyan nol besh taqsim besh surat tengligini surat mahrabini ikkiga ko'paytirsak bir taqsim o'n bo'lib qoladi nol butun o'nda bir degani ho'pstema yechimlari uchun bu judayam oddiy tenglikka e'tibor bering endi mana bu birinchi tengligimda igrikni oldi minus bo'lgani uchun ikkinchi tengligimda igr misol igrikni oldi plyus bo'lgani uchun minus yetti plyus bir buni ikkinchi tengligimni shunday yettiga ko'paytirsak ham yani bo'laveradi yoki ikkinchi tengligimni minus ikkiga ko'paytirsam ham yani bo'laveradi unda klar yo'qoladi hozir biz ikkinchi tengligimizni shunday yettiga ko'paytirib qo'shib yuborsak birinchi tengligim o'zi turaveradi to'rt x minus yetti y teng olti ikkinchi tengligim shunda yetti ikki x plus iikga ko'paytirsak o'n to'rt x plyus yetti y teng yetti karra o'n to'rt endi qo'shib yuboramiz qo'shib yuborsak 18 sakkiz ix teng igriklar qisqarib ketadi 0 bo'lib mana oltiga ga sakson to'rt qo'shsak to'qson o'n sakkiz ik teng to'qson tenglikni ikkita tarafini 18 ga bo'lib yuborsak ix teng besh ikni o'rniga ni qo'yib yuboramiz mana bu yerga 10 bo'ladi o'ng tarafga -10 bo'lib o'tsa ygrk teng ikki ekan endi bizdan x kvadrat plus yigrik so'rabti yigirma to'qqiz be javobi o'n sakkizga hopop o'n to'qqiz mana bu uchu minus ikki sonlar juftligi mana bu tenglamalar sistemasini yechimi desa demak bir ishladikku ikkinchi misolda ha xuddi shunaqasini mana bu ksni o'rniga uchni igrikni o'rniga minus ikkini qo'y degan chunki bu yechim ekan olib borib qo'yib yuorsak a va bga nisbatan sistema paydo bo'ladi o'rniga qo'yamiz ning o'rniga 3 ni qo'ysak 3 a y ning o'rniga -2 ni qo'ysak 2 b tenglik o'ng tarafda 1. ikkinchi tengligimda pastdagi tengligimni x ning o'rniga 3 ni qo'ysak 3 a b ning o'rniga -2 ni qo'ysak b emas. y ning o'rniga -2 ni qo'ysak plyus ikki b teng o'ng tarafda yana 1. Yo'q, 17 ekan A, x iksni o'rniga 3 ni, y igrikni o'rniga -2 ni qo'ydik Adashib adashma bo'lsak, endi to'g'rilab orasiz Xo'p, endi qo'shib yuboramiz nimaga 2 b bilan 2 ikki b qisqarib ketadi o'shanda 6 a teng chap tarafda o'ng tarafda esa 1 ga 17 qo'shilsa 18. sakkiz a teng 3. a ani o'rniga 3 ni keltirib qo'ysak ikkinchi tengligimga a ani o'rniga 3 qo'ysak uch кaроче 9 bo'ladi o'ng tarafga o'tadi 17 dan 9 ayrilib 8 qoladi 2 b, b teng tarafta. ten, 8. Ten, 8, b teng 4. a teng uch b teng to'rt ekan a plyus bni so'rapti yetti o'n to'qqizga ham d javob ekan azizlar youtubedi shu qo'yayotgan videoyimizni opisania hmm, tagida telegram kanallarimiz bor obuna bo'lib oling ustozni ham youtube youtube kanallarni dasturchi ustozimizni ham youtube kanallarini hmm, xudo xohlasa сылкаlarni tashlab qo'yamiz shu mana shu videoni pastiga yoki o'sha youtubega kirib muslim dev deb yozsangiz kelib chiqadi chiqadiuch yuz nechadir obunachilari bor uch yuz ellikka yaqin yetib qolganmi o'tib ketganmi bilmayman bir hafta oldin ko'rgan edim yigirmanchi misol sistemasidan qiymatini toping tenglamatemasdigbuo'lda ani topishimiz uchun b bilan bilanse yo'qolish kerakmi mana misol fikrlashni qarab turing b bilan s yo'qolish kerak yaxshi b bilan seni yo'qotib yooish uchun be bilan sga qarayman mana bu tepadagi birinchi tengligimda beni oldi ikki pasta esa to'rt Uh, seni oldi tepada uch pastda esa mana olti demak ikki marta farq qilyapti tepadagi birinchi tengligimni minus ikkiga shunday ko'paytiri oman brinchi tengi minus ikkiga ko'paytirsam minus ikki tenglikning o'ng tarafiga ham chap tarafiga ham birday ko'payadi minus ikki a minus to'rt biu olti s teng minus oltmish to'rt chap pastdagi ikkinchi tengligimni o'zi yozib olamiz o'zi a plus to'rt b plus olti s teng oltmish endi qo'shib yuboramiz qo'shsak mana um, bu tob qisqarib ketdi oltislar qisqarib ketdi plus minus bo'lib ishorasi qarama qarshi bo'lgani uchun minus ikki aga ani qo'shsak minus a teng o'ng tarafta minus oltmish to'rtga plyus oltmish minus to'rt bo'ladi bunda minusga tenglikni ikkita tarafini minus birga ko'paytirib olsak. a teng to'rt yoki bo'lib olsak azizlar sizlar bilan soz abduloh boyev bo'ldi keyingi darsimida ko'rihguncha deb qolamiz sog' bo'ling salomat bo'ling